Bu yerda topolchan joyi bor. Hoji aka, gapiring qa. Baliqchilar guruhasi, zo'rmisizlar? Mana biza daryoga keldik, Shakashin bo'yida. Hammasi ovjida. Balig'imiz ham zo'r bo'lyapti, nasib bo'lsa mana jeriq, вобла, карась, любой xilidan balig'imiz bo'lyapti mana. Ova kelinglar. Главный ov bu yanvar ekan, dekabr sovuq ekan demanglar. Baliq bo'lyapti, o'rtoqlar. Baliq zo'r bo'lyapti. Faqat жерх, только жерх. Mana Otabek ukam bor, Jalol akam bor mana. Keldik mana, alovimiz ham bor, mana choyimiz ham bor, tanqamiz, go'shtimiz, hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Bu dunyo yolg'onchi, ishonma unga. Boshqalardan qolgan sendan-da qolar. Qolar degan. Ey sozanda chalayotgan sozingdan so'ra, nozu sozu raqqosa, teshiq tog'ora, boshqalardan qolgan sendan-da qolar. Yo'lga chiqsang o'ngga so'lingga qara. Qancha saroy, qancha mozor, qancha maqbara. Boshqalardan qolgan sendan-da qolar. Unda barcha tengdir gadoy to'ra. Unda barcha tengdir gadoyu to'ra. Sozanda chalayotgan sozingdan so'ra. Nozu sozu raqqosa, teshiq tog'ora. Boshqalardan qolgan sendan-da qolar. Ey keling daryon bo'yiga. Dam oling, kayf qiling. Avo. Bu yerda hech kim mas emas, kayf emas, arog'imiz yo'q. O'tiribmiz ana. Faqat choy ichamiz, go'sht yeyamiz. Avo, faqat dam olamiz. Qarmoq Bu taxlayapmiz. dunyo o'tkinchi deydi. Bu dunyoni matohlariga aldanmang, aldanmang. Bu dunyo matohlari o'tib ketadi hammasi ham. Mana setkani oling videoga, Otabekjon. Kelinglar baliqchilar ana. Avo, hammasi законный, mana alovimiz bor. Onasini emsin, qo'ying qani, bu 3 kunlik dunyoda aldanmaylik hech qaysimiz. Bu 3 kunlik dunyo hammamizga. O'tadi ketadi hammamiz ham, erta sani ham, mani ham hech kim eslamaydi. O'ldingmi, oting esingdan unutiladi shu kun. Mayit kimdi deydi. Ilhom kimdi, yo Otabek, yo Jalol, yo masalan kim desak bo'ladi endi. Sunnat aka sartarosh kimdi demaydi, sartarosh demaydi. Avo. Hammani oti mayit hisoblanadi. Tamom, shu kundan keyin siz hammani esdan chiqasiz. Dam oling faqat, tamom. Qanday bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Avo. Zo'r bo'lgan bo'lsa kartamizning arog'ing, balig'ing. Baqlashganmiz qani ana. Жерх, перх, карась cha, marascha urib to'xtabdi.